Aka Zelimxon Dudayevni qo'liga tushirgan Ahmad Hojini hissasi kattada Dudayev Jo'xor Dudayev bo'lishi kerak bo'lgan. Yo, Dudayev u o'ldirildi. Bu bo'lgan Jo'xor Dudayev raketa bilan urgan, o'z do'stlari bilan urgan. Jo'xor Dudayev rasman prezident bo'lib o'ldi, oxirgi postida shahid bo'lgan odam. Ahmad Qodirov keyin bo'ldi. Ahmad Qodirov keyin bo'ldi. Rasmiy tan olingan prezidentlar o'ldirildi. Chechenistonni o'zini xalq tan olgan prezidentlar o'ldirildi. Endi bu prezident qo'yilgani Ahmad Hoji Qodirovga qo'yilgani Kreml tomonidan qo'yilgan prezident. Kreml tomonidan butkul poddershka bilan qo'yilgan odam. O'shaning uchun ko'pchilik chechenlar, misol uchun haligi sufistlardan tashqari ko'p sufistlar. Abdukarim hoja, ko'p narsada haligi kelisha olmay qolyapti. O'tkazib ham ko'pchilik emas. O'sha Yevropada yurganlari ichidagi bir bitta yarimta radikal. Assalomu alaykum. Yo, ular hech qachon kechirib ketmaydi, shuni bilib oling. Imkon bo'ladigan bo'lsa, assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar? Biz o'taqmadimmi? Ha, Alloh taolo hammalarimizni qadr kechasida qadrini topishlikka nasib qilsin. Checheniston voqeasi to'g'risida men xronologiya o'laroq ba'zi narsalardan Shayx hazratlari tirikliklarida xabardor bo'lganmanda shularni aytib bersam, keyin agar ma'qul desanglar, keyin fikr mulohazani davom ettirsanglar. Checheniston hodisasi haqida Ahmad Qodirovni hozirgi kunda xoin deydiganlar, u kishini vatanparvar deydiganlar o'rtasidagi ixtilof xuddiki bizni davrimizdagi salafiylarni ahli sunnaga qiladigan ixtilofiga o'xshaydi. Ya'ni Ahmad Qodirov o'zi muftiy bo'lgan, muftiy. Rossiyaga qarshi jihodni Ahmad Qodirov e'lon qilgan. Fatvoni shu odam bergan. Prezident fatvo bera olmaydi. Prezident kelib bundan iltimos qilgan, bu fatvo bergan. Keyin YouTube'ni qidirsanglar, YouTube'da turibdi. Jurnalist savol beryapti Ahmad Qodirovga. Siz har bitta chechen eng kamida 100 ta Rusni o'ldirish kerak deb fatvo berganmisiz desa, yo'q deyapti. Nima deb fatvo bergansiz desa, 100 ta emas, qo'lidan kelganicha o'ldirish kerak deb fatvo berganman deyapti. Ahmad Qodirov. Urushmi urush, jihodmi jihod. Shariat ko'rsatib bergan yo'nalish bo'yicha jihodni dodasini Ahmad Qodirovlar qilgan. Fatvoni shu odam bergan. 100 ta emas, qo'lidan kelganicha o'ldirish kerak bu bostirib kelayotganlari degan. Va natija nimaga olib borgan? Natija Rus tarafi chechenlar bilan sulh qilishga majbur bo'lgan. Va Yeltsin o'zi 3 yillik sulhga imzo chekkan. 3 yillik sulh Checheniston islom davlati deb e'lon qilingan. 3 yilgacha sulh. 3 yilgacha sizlarga tegmaymiz, o'zingizlarning ishlarini qilinglar, biz o'zimizning ishimizni qilamiz deydi. Sulhga hamma rozi bo'lgan. Sulh tuzilgandan keyin Shamil Basayev, Xattob ya'ni Uduyuf, yana bir qancha Abu Umar kabi mujohidlar, bular qoni qaynagan, ya'ni ular ham o'sha qalbidagi ixlosga suyanib Alloh akbar deb oldinga yugurib yurgan yigitlar bo'lgan. Ularni biz o'tib ketdi hammasi, Alloh rahmat qilsin deymiz. Lekin ilmiy ma'noga ergashgan bolalar bo'lmagan. Avvalgi hayoti kuchiyski bolalar bo'lgan aksariyati. Islomga kirgandan keyin islomda ham jangovarlik bilan davom etgan bolalar bo'lgan. 3 yillik sulhni buzishgan. Ruslar bilan sulh qilinyapti. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Hudaybiyada mushriklar bilan sulh qilyaptilar. Abu Jandal degan musulmon zanjirini sudrab kelsa, Rasululloh uni qaytib berib yuboryaptilar mushriklarga. Bor ketaver, men sulh tuzib qo'ydim deb. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bu o'rinda xoin bo'lmaydilar. Sulhni buzishyapti. Va o'sha qizlar nima degan joyga hujum qilishgan, Dog'iston anaqaga qaysidir rayonga hujum qilishgan, Chechendan chiqishib, askar to'plashib Ahmad Qodirov oldiga kelishgan keyin. Yana sen unda ham hali u prezident emas, u hali muftiy. Bizga degan jihod deb fatvo berasan degan. O'sha Basayevlar aytgan. Kim bu kishi aytganki, qanaqasiga fatvo beraman, o'rtada sulh bor. Qanaqa qilib sizlar sulhni buzib, ya'ni shartnomaga teskari ish qilasizlar, fatvo bermayman degan.
Demek fatva vermesen sen Rus'la gördüğün biri yapsan, demek sen hainsen, demek sen müşriksen, kafirsen ki uçuşken ki. Ha onu kabul edigen bu ise keliler şeriat bu için mahkeme kılamız mı deyişken? Ne gördün? Buldu mahkeme kılamız. Mahkemeye gelişken. Mahkemede uşa Şamil Basayev, yani başkalar oturuşup, bir tamamda Ahmet Kadirov ve başkalar, hazırlar oturuşup, şer'i mahkemede, şer'i tamamdan onların kıyan işi şartlamanı buzuş, şeriatke hılaf iş heykelliğini ispatla bir işke. Neticede mi bugün? Şamil Basayev ornudan turgen de, berber senge, berber kursatı koyamayan deyip askerlerden çıkıp gitvorgen. Şer'i mahkemeni kabul kılışmaya. Bu geplerin hemmesini şunda yaşarıp bekitip otup gitçe uğradı. Ahire bu sulh buzulgenden keyin, Yeltsin'den keyin Putin taxtga kelgan ve Putin misli kurulmagan askerler bilen Chechenistan'ın uzunu üçte tuttu. Uşa şartnamanı buzgarlarını bahane kılıp halkını kırışı başladı. Şu derecede kırdı ki, ben yukarıda bazı dostlar beraberle eğitim yaptı, üçten birini kırdı şaşırken. Chechenistan'da ölügini alışkı imkaniyat bulmaya koyuyor. Uruşuş uyağda tursun. Ahire nemek kırışı bilişmagan. Endi Ahmet Kadirov o Rossiyani o'ylagan odam emas, Chechenistonni o'ylayotgan odam. Bu keyin Putin bilan ko'rishgan, shu urush to'xtatish uchun. Muftiy hali ko'rishgan paytida shu masala bo'yicha seni biz prezident deb tan olsak, sen bilan shartnoma asosida ishlasak, davlat o'laroq, ya'ni avtonom davlat o'laroq sizlarni tan olsak, ishlaysanmi degan. Deganda men ustozimdan so'rashim kerak degan. Ahmet Kadir. Ustazın kim dese? Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf diye. Uşa cayda durup Putin'in aldıdan Şeyh Hazretleri'ne telefon kıyan Ahmet Kadir. Ahmet Kadir şunda bağırıp yalınıp ben prezident böyle edeyim ege. Yo ben ustazımdan sorayım ben şer'i asasını tahmi verse keyin işleyemem diye. Şer'i asası bu mögünçü işlemeyim ben diye. Hazretleri telefon kıyan. Hazret telefonu olay etkiler ki Putin bilen kirişavur. Ben bütün dünya Müslüman ulamalarını çakıramen Katar'da oturamız, Katar ulamalar kengeşini yığamız ve seni şu meselelerini kabul kılışını, şer'i tamamını ulamalardan fatvanı haberemem diye. Bitti, halbuki Musa Aleyhisselam'ın duası var. Allah'ım içimizdeki sufahalar sebepleri bizi azaplama diye. Özümüzdekiler, basayifler özümüzü Müslümandır adamlarımız. Lekin ular, bize aitken mi kılasın? Deydigen adamlar bugün. Yok, fatvanı sen çıkarıverirsen bizge yürüyorsun. Bizge ergesen, bizdensen, bu mesela kafırsan. Murtetsen, Rusya'ya satılıgensen. Ne kadar bugün? Ve Hazret Rahimahullah'ını alıp Katar'a uçuşken Yusuf Karzavi ve uçuşun bahçeliği de Bin Bey'e, Ali Karadağ'ı ki bu ulamalar kengeşi yığılgen, Çeçenistan üçün alakıda fatva çıkarışken. Ne mi deyişken? Müstakillik talep kılıyeti oldu Çeçenistan. Hazır müstakilliğine talep kısa, iki de zarar Rubor okili yaptı. Bittesi uruş gerek, Çeçen harfi kırılıp gidiş gerek. İkincisi, avtonom sıfatı da razı buluş gerek gelişuge, sulhge ve Çeçenistan'ı rovajlandırış gerek. Kaysi belediyse, iki de zarardan yengilini alamız. İkilesi hem zarar. Buna hıyanat kılıp barıp satılmagen bulardı. Asasi şartnamanı büzgen, basayifler bugün. Keyin, mana şu umumi fatvaga ulamalar kengeşige koşulgen adam bilen Çeçenistan'ı abad kılarız. Koşulmagen adamlarını bağlı gibi ilan kılarız. Değil mi? Ulanı çakırılgen, uşa Basayif'in çakırılgen, Dudayif'in çakırılgen. Dudayif başta da burada bilen birge bugün. Ahmet Kadirov'la bilen, çünkü prezident bugün. Ondan keyin, yani o kabul kılmagenden keyin şartnamanı Ahmet Kadirov prezident bugün. Bu da Dudayev anıgılığa koşulgen, Basayev'le. Şu bilen, onlarla karşı Çeçen halkını özüden asker toplagen, Rusya'ya onlarla yordam bergen, halkını tinçliği uçun, bunlarla karşı turgen. Bunun hıyanat değilişliği, fakat ve fakat, hani Celal'dan etepken gel. Onlarla muhalif bugen, şartnamanı buzgen, özünü eğitkenini kıldıralmagen adamlar tamamından eğitiler. Lekin, Çeçen halkıya, bu siyasi vaziyetini kurgan bilgen adamlarına savol verseyiz, Çeçen halkını kırılıp ketişliğini aldığını ogen adam Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf diyeceğim. Ne demek o kadar? Bana şu meselelerde bu kişi ulamalarını çakırıp bu uruşunu tohtaşlığa sebep bugün. Suriye'de ulamalarına hainlikte eybilip karşı çıkan
xalq boshi balodan chiqayotgani yo'q. Iroqda ulamolarga qarshi chiqqan xalq boshi balodan chiqayotgani yo'q. Chechenistonda ulamolarga labbay deb quloq solgan xalq sobiq sovet davlatlarining ichida din, e'tiqod, ta'lim masalasida uchtalikka kiradi. Rivojlanish borasida. Ibodati o'zida, hamma narsasi ta'limi o'zida. Bütün dünyadan ulamalarını alıp gidip okuyordu. Maçlar, madrasalar kuruyordu. Ha, Ramzan Kadirov'un ahlakı, talimi yokluğu, koça balası bu geldiği. Bu özü şahsi muamma. Lakin bu meselenin arkasında ulamalarının fatvası duradı. Meselenin kronologiyasını bilmeyen adam yarmadan kirip Ahmet Kadirov Rusya'ya barı satılırken, Rusya'ya onu koyuyken deyip onu hıyanette ayıplaştaki hareket kıladı. Aslında o Rossiya tomonidan qo'yilmagan, Rossiyani o'ylab bormagan uni. Rossiya uni tan olaman, faqat urushmasdan o'zaro kelishuv asosida yashashlikka rozi bo'lsang, sen bilan ishlaymiz degan. Fatvoni ulamolardan so'ragan, ulamolar bu fatvoni bergan va bunga rozi bo'lmaganlar Basayevlar, Xattoblar, Abu Umarlar, Uduyevlar, Zelimxon Yandarbeyevlar, bular hammasi yo'q, biz urushamiz deyishgan. Oxir oqibat o'sha anu North Ostdagi yigitlari ya'ni kansizlarni bosib olishligini orqasida Zelimxon bo'lgan. Zelimxon Yandarbeyev anaqa qilgan. Endi Ahmad Qodirov mart bo'lsa borish kerak edi. Yo'q, u bormaydi u. Ular bilan shar'iy mahkama qilgan, shar'iy mahkamani tan olmasdan qochib ketgan odamlar. Qanaqa qilib ularni oldiga boradi? Nima tushuntiradi ularga? Shariatni tan olmayapti odamlar. Shar'iy mahkamada ularni qilgan shartnomani buzgan ishini jazosini o'tash kerak. Ular qabul qilmayapti ular. Yo'q, biz to'g'ri qilganmiz, deyapti. Ichida mullasi yo'q, olimi yo'q. Fatvoga ergashayotgan odamlar emas. Nimaga ko'chani odamlarni tiqishgan? Bular ko'cha tili bilan gaplashayotgan odamlar bo'lgan. U Kabzon Kuchinskiy odam. Ko'cha sistemasi bilan ular o'rtaga odam qo'yishgan. Ular shar'iy odamlarni qabul qilgan odamlar emas. O'zlarining shariati bor. Mana hozirgi kunda hozirgi kunda Alloh ko'rsatmasin, O'zbekistonda bir muammo bo'lsa, o'sha muammoni urushni oldini olaman deb ulamolar, to'xta sulh qilaylik, keragi yo'q urushni desa, Sodiq Samarqandiylar buni xoin deydi. Ha, bular xoin deydi, ko'rdinglar mana kelishdi deydi. Nima qilish kerak? Ya'ni hayot urushdan iborat emas-ki. Payg'ambar alayhissalotu vasallam 23 yillik payg'ambarlik davrlarida Hudaybiyada tuzilgan sulhdan ko'ra ya'ni büyük g'alabani Alloh e'lon qilmagan. Eng katta g'alaba sulh bo'lgan. Eng katta g'alaba. Inna fatahna laka fathan mubina. Ochiq g'alaba. Ochiq g'alaba bu jang bilan bo'lmagan, sulh bilan bo'lgan. Men bir qancha chechenlar bilan gaplashganman. Aynan mana shu masala bo'yicha. Ular kofirga chiqarib, ana bu anaqa qildi, manaqa qildi deganda o'sha Ahmad Qodirovni yustamas. Nechta bo'lsa urush o'ldirasan. Chechenistonga bostirib kelgan odamlarni o'ldirishlikka manfaati bo'lib berganman degan gapini tashlaganman. Buni qatta gapirgan, montaj degan bir ikkitasi menga. Qanaqa montaj mana, ko'rdinglar. Qatta gapirgan deyapti, salladan bekitayapti shuni. Urushni birinchi shular qilgan, mustaqilligini birinchi shular talab qilgan. Shu talab qilgan muftiy fatvo bergan buni. Chunki madrasani odami, maktabda o'qigan odam u muftiy bo'lgan, prezident bo'lmagan u. Shular fatvoni bergan, Chechenistonni oyoqqa turg'izgan shular bo'lgan o'zi. Urush teng kuchlar tomonida davom etmagandan keyin sulh qilishgan. Rossiya majbur bo'lgan sulhga. Sulhni keyin bular buzgan. Sulhni buzgan odamlar o'zlarini qahramon deydi, Yevropaga borib olib ularni jamiyatlar tashkil qilib olishadi, hali ham ularni qo'llab-quvvatlovini kutib o'tiradi. Lekin insof bilan qaraganda aslida mana shunaqangi xronologik hodisalar bor. Meni ma'zur ko'rasizlar, agar gapingizga aralashgan bo'lsa. Shuni bilganlar bo'lsa balki takrorlardim, bilmaganlarga aytib qo'yay dedim. Asli masala mana shundan iborat bo'lgan. Alloh taolo haqqda adashtirmasin. Suhbatlashtiravinglar, inshaalloh nasib bo'lsa gaplashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hozir demak xulosadan shunday chiqibdiki, gapitors uncha o'zbekchani fahmlashim qiyin-da. Demak, Ahmad Hoji Qodirov bu yerda xoin bo'lmayaptimi o'zi? Endi Ahmad Hoji Qodirovni misol uchun mutlaqo xoin deb aytadigan odam misol uchun bo'lishligi uchun o'sha voqealikda bo'lgan bo'lish kerak.
Lekin aksariyat o'sha hani hozirgi paytda shu Yevropaga chiqib ketgan chechenlarning ko'pchiligi anaqalar, ko'p chechenlarning o'sha diasporasi Ahmad Hoji Qodirovni xoin deydi. Endi hozirgi hukumatda turgan rasman o'sha Chechenistonda Ramzanni yonidagi yaqinlari hammasi Ahmad Sila deb yuradi, misol uchun-da. Chechenistonda misol uchun eng kuchli haligi o'zini o'sha nima deydi, maxsus xizmatlari, o'sha axrani aymay qiladigan odam Rossiya bo'yicha Putin bo'lsa, ikkinchi o'rinda Ramzan Qodirov. Ramzan Qodirov ko'chaga chiqayotganda 1200 ta axrani odam axraniyat qilar ekan, 1200 ta odam. Elitni atrad xuddi ko'chada hech kim bo'lmayotganga o'xshaydi, lekin hamma yoqda snayperlar, hamma yoqda mashinalar, anu pastavni odamlar xuddiki anu odamlarga o'xshab ketayotgan bo'ladi. Polni eng kuchli axranaymi odamni Rossiyada ikkinchisi Ramzan Qodirov bo'ladi. Shuning uchun Ramzan Qodirovga nisbatan juda nima deyishat kerak ya, hozir nima gap bo'lganini eshitdik. U hozirgi bo'lgan gap o'sha urush tepasida bo'lgan hammasini yig'ishtirib Qatarga oborgan, o'sha masalani yechib bergan odamni gapini gapirildi. O'shani bo'lish kerak deyapsiz. Bo'lgan odamni gapi gapirildi hozir. Sizlar eshitmabsizlar munjalda. Shuni shu hodisaning ichida bo'lgan odam, shu hodisani hal qilgan odamni gapi gapirildi hozir. U bo'lishligi uchun ichida bo'lish kerak. Ichida bo'lgan odamni gapi aytildi. Shuning uchun so'rayapman. Endi kuch sizlarda kuch ularda bo'lganda ular bilan muzokara qilinadi, kuch bizda bo'lganda ular bilan muzokara qilinmaydi degan shart bor-da, shariatda shunaqa joyi bor. Kofirlarda kuch bo'lganda ular bilan muzokara qilinadi, kuch musulmonlarda bo'lganda kofirlar bilan muzokara qilinmaydi. Boshqa narsa, siz aytayapsizki, o'shani ichida bo'lish kerak, xoin-xoin emasligini bilish uchun deyapsiz. Men aytayapmanki, o'shani ichida bo'lgan odamni qilgan ishini gapirildi hozir deyapman. Bo'lgan o'sha o'lcham mana o'sha uyi boshqa, dardi boshqa deydi-yu, o'lcham boru, sizni mana qarashlarimiz bilan o'tdik bo'lgan voqeligi o'lcham bera olmaymiz-da, chunki baribir o'sha voqelikda bo'lgan odammi, o'shaning tepasida turgan, o'sha urush ko'rgan, o'shalarning hammasini yig'ishtirib Qatarga olib borgan odammi, o'shaning ichida bo'lgan odammi gapini gapirildi demoqchiman hozir. Bu xoin degan so'zni olib tashlanglar lug'atdan. Bo'lmaganman, ayta olmaymiz degan gap emas. O'sha hodisani ichidagi odammi gapini gapirildi hozir. Bularni mikrofondoshlar so'raganda ham, Putinga so'raganda, intervyu berganda aytganku, bu odam nima oldin dushman bo'lgan bo'lsa, nimaga endi davlat rahbari qilib qo'ydingsa, u odam o'zi kim bo'lgan desa, biz bilan o'rmonda bizga qarshi urushgan degan gapni ko'tardi-da. Ramzanning intervyusi bor-da. 15 yoshimda birinchi o'risni o'ldirganman, juda ham mazza qilganman shu gapni degan intervyusi ham bor Ramzandida. Hamma o'sha anaqa qilganlari, urushganlari, Rossiyaga qarshi urushganlari, adasini urushganlari, Rossiyaga qarshi hali jihod e'lon qilganlar hammasi hali nima deydi, unutib yuborildi va o'rtada shartnoma tuzildi. Ichkeriyada o'sha hali respublikasi, Checheniston respublikasi haligi xavfsizligini o'sha shartnomani aniq bo'lishligi domla gapiraman deydi. Levit tomonidan bo'ldi. Mayli, gapiraman Abdukarim Xo'ja, anaqa. General Levit borib, o'shanda Rossiya tomonidan General Levit Sovet bezapasnosi raisi bo'lgan odam, o'shanda borib, Levit bilan juda ko'pda anaqa hurmat bilan kutib olishadi Checheniston deydi. Rahbarlar Levit aytadi, bu shartnomani men kafolat berdim, buzgan odam javob beradi deb. U juda ali nufuzli katta odam bo'lgan, harbiylarni oldi, obro'si baland bo'lgan. Shunaqa shartnomalar ham bo'lgan, ali tarixiy shaxslar bo'lgan, u yerda o'sha Ahmad Hoji Qodirovdan tashqari Lebed ham qatnashgan bo'ldi. Ancha-muncha odamlar aralashgan bu holatga. Lebedni hurmat qilish nimadan chechen? O'sha paytda Lebedni nimani hisobiga hurmat qilardi, bilasizmi? Nimani hisobiga? Berezovskiylar qurol-yarog' bilan ta'minlashda urushda qanaqa edi, manfaatdor edi. Bu Berezovskiydan teskari edi. Qurol yarog'i to'xtatishi eng birinchilardan bo'lib Lebed qarshilik qilib chiqqan Lebed edi o'sha paytda. Menda ham bitta qiziq informatsiya bor, mana shunga davom ettirishga. Buni ham bilish kerak. Mana hozir Ahmad Qodirovdan masala so'rasa, ya'ni taklif qilsa bir pozitsiyani taklif qilsa, men ulamolardan so'rashim kerak, deyapti-yu. Nargi taraf, ya'ni nargi taraf degani ular ham musulmon, lekin bularga bo'ysunmagan, yo biz aytganimizni qilasan, urushamiz, o'lguncha yo'q bo'lib kelsak ham urushamiz deydigan taraf
ichida masalan kattalarini bir narsa deya olmaymiz, lekin asosan ular tarafdagi odamlar qo'lida qurol, yuzida soqol, tilida Allohu akbar, lekin ko'cha panyatkasi bilan odam o'g'irlashib egalaridan pul so'rash boshlashgan. Berezovskiylar mana aynan Berezovskiylar pul berib palonchi ministrning qizini o'g'irlab ketinglar, pistonchini o'ldirib ketinglar, palonchiga anaqa qilinglar degan juda ko'p suyqaslar. Mana siz YouTube'ga qidirsangiz, Chechenistonda odamlar uylariga zonalar, turmalar qilib qo'yishgan. Odamlarni ruslarni o'g'irlab olib kelishib, o'sha sulh mobaynida bo'layotgan ish bu. Sulhni ichida, 3 yillik sulhni ichida bo'layotgan ish. O'g'irlab olib kelishib, o'rmonga olib borishib, qo'lingni ko'rsat deyapti. Qo'lini ko'rsatyapti, bang deb qo'lidan olib tashlayapti-da, keyin maska bilan aytyapti, "Davay, paloncha million pulni olib kelasan, boringni olib ketasan, bo'lmasa o'ldiramiz" deyapti. Nechtasini o'ldirib yuborishyapti. Ko'chadagi suyqaslarni aksariyatida Rossiyani o'sha ichida yurgan yoki Yevropadan moliyalashtirilgan odamlar Chechenistondagi yoshlarni shunaqangi fikri qaynoq hozirgi siyosiy vaziyatda ko'zi ochiq odam ko'rib turibdi, masalan Mahmud Abdulmo'minni boshqarish mumkin. Polshada o'tkazib olib, ofis qilib olib, uni xohlagan gapini gapirib turishi mumkin. Bo'lmasa deport qilamiz desa gapiradi u odamlar. Sodiq Samarqandiy Turkiyada MIT bilan kelishib o'tirib gaplashib o'tiribdi. U xohlagan gapni gapirib berishi mumkin, ular xohlaganini. Xohlaganingni gapiraver, mana bu gaplar orada bo'lsin desa gapirib beradi. Xuddi shunaqa qilishgan. Ular ulamolarga murojaat qilmagan, uni o'zlariga fatvo o'laroq halol deb sanashgan. Hozirgi kunda yana qaytib aytyapman, Xudo ko'rsatmasin, xuddi shu vaziyat bo'lsa, siz bilan biz Ahmad Qodirov pozitsiyasida bo'lamiz. Ahli sunna o'laroq ulamolardan so'raymiz. Sulh qilsak, shariat nima deydi deymiz. Ulamolarning fatvosi nimaga ruxsat beradi deymiz. Anu tomon o'zi fatvosi bor ularning qo'lida. Ular ulamolarni tanomaydi. Deydi ulamolar saroy mullasi deydi. Xalq qirilib ketyapti, qirilaversin deydi. Va 20 yillab qamalib ketyapti, qamalaversin deydi. Va Suriyada o'lib ketyapti, o'laversin deydi. Ularga qizig'i yo'q. 4 ta bola borib Rossiyada tinch aholini otyapti, o'sha bolalarning pozitsiyasiga qarang, o'sha bolalarning o'zining pozitsiyasiga. Ular, ya menga farqi yo'q, Xudo uchun xizmat qilyapmiz. Xarajna fi sabilillahi va nusrati dinihi deyapti. Ularni da'vosida Allohning yo'liga chiqqan odamlar ular. Ular dinga yordam beryapti. Qanaqa yordam desangiz, yo'q, biz mana shunaqa bo'lamiz deydi. Mana shu saviyadagi odamlar bilan muxolif bo'lib qolingan. Bugungi kunda u masalalarda Ahmad Qodirov va uni pozitsiyasini oqlashi mumkin bo'lgan hodisalarni hech kim gaplashmaydi, gapirmaydi, bekitadi uni. Mana hozir Abdukarim Xo'ja juda yaxshi bilar ekan. Kimlar o'rtada ishtirok etgan, nima qilgan, kim va'da bergan, bu va'daga amal qilish kerak bo'lgan odamlar amal qilgan, uni buzganlarga qarshi yurilgan. Masalan, siz mana O'zbekiston bo'yicha Xudo ko'rsatmasin, O'zbekistonda bir shunaqa muammo bo'lib qolsa, biz kelishib ishlayotgan bo'lsak, bir masjid quryapmiz deylik. Bittasi kelib to'polon qilsa, musulmonlarning ichidan 5 vaqt namoz o'qiydigan, tahajjud o'qiydigan qori kelib to'polon qilsa, masjidni buzamiz desa. Unga qarshi turamiz-da, bizga ruxsatni musulmon emas, misol uchun nasroniy ruxsat beryapti, masjid quraver deyapti. Ana odam, "Yo, buzamiz, nasroniydan ruxsat olish shart emas" desa, yerga ish ketmaymiz-da, masjid qursak xalqqa foyda, kelajakka foyda deymiz. Bitta shaxslar birinchi planga chiqmaydi deymiz. Va tashqari tom narigi taraf o'sha Rossiyaga qarshi bo'lgan kuchlar, Chechenistonni bolalarining ichidagi muxoliflarni o'ziga chaqirib, bir qanchasiga imkoniyat berib, strategiyalar chizib berib, ulardan foydalanish mumkinligi. Masalan, Turkiya juda katta yordam bergan. Turkiya bilan Rossiya o'rtasida azaldan muxoliflik bor. Hozir sal yaqinlashyapti, lekin Turkiya polni yordam bergan. Va Chechenistonni Turkiyadagi bir qancha o'sha muxoliflarni borib, bularni o'ldirib keldi. Va hozirgacha ham qidiradi chetda yurganlarni. Masalan, Ramzan Qodirov 1200 ta odam bilan yuradi deyaptilar. Strategik vayenniy qobiliyatda Ramzan Qodirovlar ancha kuchli odamlar. Hazrat aytadilar, urush bo'layotgan paytda bordim dedilar Chechenistonga. O'sha fatvoni olib Chechenistondagi katta rahbarlarni yig'ib, masalani tushuntirish uchun Chechenga kirgan hazrat. 100 mashina 100 dan sekin yurishi mumkin emas dedilar. 100 dan sekin yursa raketa urar ekan-da. Urush bo'layapti dedilar. 120 ketyapmiz dedilar. Yetib bordik, yetib borib o'tirdik, hamma yig'ilib o'tirgandan keyin
Ahmad Qodirov xijolat bo'lib bir ko'chaga chiqadi, bir oldimizga kiradi, o'tira olmayapti deydilar. Ha, nima bo'ldi desa, Ramzan bir to'da bolalarni ushlabdi hozir. Biz yo'lda kelyotganda bizga mina qo'ygan ekan. Shuni ushlab hozir pastda podvalda o'tirib o'ldiraman deyapti. Gapimga kirmayapti. Degan ekan, chaqirmanga debdi. Ramzanni olib kirishga hadrat aytdilar. Nima qilsa, o'ldiraman buni, ya o'ldirma. Nima qilish kerak? Ber Rossiyaga. Ya ularga bersak, ular 3-4 so'm porani olib yana qo'yib yuboradi bularni. Yo, uni yo'li bor. Nima qilamiz? Anaqa chaqiramiz. Jurnalistlarni chaqiramiz, hammaga e'lon qilib, mana xoin mana shunaqa qildi, bizga suiqasd qildi, qo'lga tushdi, beramiz. O'shanda qila olmaydi. O'sha odamlarni, ya'ni rus tomonidan yoki o'sha chechenlarni radikallari tomonidan uyushtirilgan narsani ham hazrat o'ldirma, qo'yib yubor, ber deb qamatdi, berdirib turvordim deydilar. Endi dadasini o'ldirish kim tomonidan qilingani aniq emas deydi. Hozirgi kundagi hukumatni yomonlash uchun muxolif taraf. Rossiyani o'zi o'ldirib yubordi deydi. Kim o'ldirganligini, Rossiyadan nechta minister ishtirok etganligini, Chechendan nechta odam ishtirok etganligini hammasini ro'yxati bilan Ramzan topgan. 8 ta odam ishtirok etgan, 8 ta odamni hammasini o'ldirib, u Rossiya degani ministrni ham bora o'ldirgan. O'ldirib, o'ligini chechenlarni o'sha qarindoshlarini oldiga bor, mana o'liklaring olib ketlaring. Otamni qasosini oldim deb bergan. Chechenlarda qon degan narsa ham bor. Shariatdan tashqari millatni o'zini qon da'vosi bor. Mana otamni o'ldirgani bo'yniga qo'ydik, mana men bularni o'ldirdim, o'ligini olib ketdik, egalariga bergan. Bular mana shunaqangi uslublarni qilgan. Demoqchi bo'lgan narsam 100% bu Abdukarim Xo'ja aytayotgan singari 100% uni avliyo, ikkita qanoti bor farishta demaymiz. Lekin masalaga shar'iy nuqtai nazardan qarasak, Ahmad Qodirov Chechenistonni mutlaqo qirilib, yo'q bo'lib ketishini oldini olish uchun ulamolardan maslahat qilgan. Va ulamolarning maslahati bilan bu ish to'xtagan, sulh davom etgan. Narigi taraf, ular ham hazrat ularni ham maqtardi. Zo'r bolalardi. Hammasi xudo uchun, din uchun deb yurgan odamlar. Qoni qaynagan odamlar, urush ko'rgan odamlar. Ular urushni sog'inadigan odamlarda. Hatto hamma joyda jang qilgan. Afg'onda jang qilgan, anaqada jang qilgan, Bosniyada jang qilgan, hamma yerda jang qilib yurgan odam. Hattoblar anaqa konstruktor odamlar. Odamlarni boshqarib yurib mashqlar qiladigan odamlar. Ular urushmasa tura olmaydigan odamlar. Men ularga ham to'g'ri tushuntirdim deganlar. Ular bilan ham gaplashgan hazrat. Hattobga Chechenistonda orden berilgan. Orden Chechen xalqi tomonidan, ana shu prezident tomonidan, muftiylar tomonidan, Ahmad Qodirovlar tomonidan orden berilgan. Chechenistonga qilgan xizmatlari uchun birinchi jihatda. Keyin oxiri bular ulamolar fatvosiga zid ish qilib, zidligini ko'rib bilib turib, mahkamada qozi tomonidan ularga aybing bor desa ham Qur'onni ko'tarib, palisallarga ko'rsataman deb chiqib ketishgan. Bu narsalarni esdan chiqarmasligimiz kerak. Chunki nima uchun bu narsani men aralashyapman hozir bu gapga? Bu tarixiy voqea sifatida eslab qo'yilgan gap emas-da bu. Bu bizdagi hozirgi siyosiy vaziyatda ham kerak narsa bu. Qaysi pozitsiyada turishimiz kerakligi, xalqni, millatni rivojini, foydasini o'ylab ish ko'rishimiz kerakligi, ulamolarga quloq solishimiz kerakligini bildiradigan narsa. Ulamolar hech qachon kuchli tomonga o'tib olib, o'zini xalqini qirmagan. O'zini xalqini qiryotgan zolim bilan kelishib, xalqni qirilishini oldini olgan. Shuning uchun o'zlariga nisbatan qilinadigan tuhmat gaplarini bo'yinga olishgan. Mayli, nima desanglar, deyveringlar. Bizni vazifamiz xalqni qirilishini oldini olish deb aytishgan. Alloh taolo xatolarimizni o'zi afv qilsin, o'tganlarni ham. Endi albatta qiyomat kuni bilinadi, ko'p narsa qolib ketdi, lekin Alloh taolo Qur'onda ya'malu qul ya'malu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun degan. Amal qilinglar, amalinglarni Alloh ko'rib turibdi, rasuli ko'rib turibdi va mu'minlar ko'rib turibdi degan. Bundan nima kelib chiqadi? Shariatni qonuniga amal qilish kerak. Sa'd ibn Ubodani sahobalar Vay, buni rashki juda ham kuchli ekan deganda Sa'dning rashkidan ajablanyapsizlarmi? Mening rashkim Sa'dnikidan kuchli. Allohning rashki menikidan kuchli deganlar. Mana shu hadisni sharhida ulamolar aytadiki,
rashk qilib turib xohlagan ishni qilib tashlamaydi. Xotinini xudo ko'rsatmasin harom ishni qilayotganini ko'rib borib o'ldirilmaydi, samasud qilinmaydi. Shariat qonuni qoidasi bilan jazolanadi. Ko'rib turib mana shuni jazolash kerak. Payg'ambarni haqorat qilyapti, borib o'ldirish kerak. Falonchi kofir ekan, uni qatl qilish kerak degan tushunchani samasudni ko'chiyski fikr bilan islomga kirib qolgan bolalar qilyapti hozirgi kunda. Ko'shani fikri qop ketgan kallasida, jaholat qalbida qop ketgan, islom bilanni qoplab, mana shariat shunaqa deb odamlarni boshini olishyapti. Bu Abu Salohning atrofidagi odamlarni qo'yib berganman, ko'rganlar bo'lsa biladi, ko'rmaganlar bo'lsa mana fikrlarni davomida aytib bolalarga aytib tushuntiringlar. Abu Saloh dod deb yig'lagan, "Oy, sizlarni qo'linglarga qurol berib qo'ysa, shariatni niqob qilib nima odam o'ldiryapsizlar?" degan. Ko'chadagi oddiy biznesmenni olib borib pulini olib o'g'irlab ketishyapti. Ha, bu g'animat deyapti. Orqasidan ikkitasi borib uni otib tashlab, uni pulini olib qo'yyapti. Ha, desa g'animat deyapti. To'xtatib bo'ladimi u bilan? Chechenistonda xuddi shunaqa qilishgan. G'animat. Orqasida pul berayotgan Berezovskiy. Orqada pul berayotgan o'sha siyosat tepasidagi bir-biridan alami bor siyosatchilar. Bunga o'ynab qo'ygan ular. O'shaning uchun ularga qattiq keskin chora ko'rilgan. Bu oddiy narsa emas, tarixiy fakt bu. O'sha xronologiyaga yaxshilab e'tibor bersangiz, masalani to'g'ri tushunishga yordam beradi. Bitta savol bor, domla. Rahmatullohi va barakatuh. Labbay. Qisqa savol bor boyagi bu narsalarda. Alloh rozi bo'lsin. Juda chiroylanib o'qildik. Bu oldindan ham ulamolarimizni chizgan chizig'idan chiqmaslik kerak degan tavsiyani kattalarimiz ham qiladi. Bu narsaga rozimiz. Mana bu yerda Rossiyadagi narsani qo'shdingiz, bizda bitta g'olib fikr bo'lib qoldi-da, ya'ni hali boyagi qo'lga tushgan to'rtta bola qilganligi aniq emas-ku, biz shoshib qo'ymayapmizmi ularni qildik degan gapiga, aniqnaqa ishonib ularni odam o'ldirganlikda ayblab qo'yib deyapmiz-da. Shu g'olib fikrda bizda endi o'rtamizda. Shu narsada hozir siz aytdingizki, mana bu to'rtta bolani misol keltirib o'tdingiz-da. Bu nimaga asoslanyapti degan savol qiziqtiryapti. O'zi asli Rossiyadagi hozirgi holat, vaziyat Rossiya strukturasini mazlum ekanligini bildirmaydi. Ular ham zolim. Ular ham imkon topsa eng qattiq shovinist xalq. Imkon topsa qaytadan butun O'rta Osiyoni parokanda qilishlikka bahona qidirib yurgan odamlar. Zolim zulmini oqlash uchun mazlum tomonning xato qilishini kutadi. Bular ularga kerak bu. Zolimga eng qulay narsa nima? Mazlumni qurol ko'tarishligi. Ya'ni yo'q joydan aybdor bo'lib qolishdi. Yo'q, o'zi aybi yo'q. Aybdor bo'lib qolishini kutadi. Hamma aristokratlarda, hamma shunaqangi diktatura anaqalarida bor bu narsa. Endi u to'rtta bola qilganligi 100%. 100% qilgan ular. Ularni yo'naltirayotgan odamlar kim ekanligi bu struktura uchun muhim. Ko'pchilik aytayapti, nima uchun mashinaga minib 300 km yurdi, ushlamadi deydi. Bu bunga o'xshagan narsalarni kitobini o'qimagan odam shunaqa deydi. Ularga ani to'rtta odam kerak emas. Masalan deylik, bir odam sizga tosh otdi. Ha? Siz tosh orqasidan quvib yurasizmi yoki tosh otganini borib yoqasiga yopishasizmi? Toshni ushlab olib toshga bir narsa qilmaysizki. Bu bolalar qayoqqa qochadi, qanaqa qilib qochadi, kim bilan ko'rishadi, u muhim, uni qo'yib yuborish kerak ularni. Ularga anaqa-ku bahona yo'q, zo'r-ku. Bular hozir boshqa tomonga qochganda edi, sizlarni ushlashardi. Ukraina tomonga qochyaptimi, qo'yib berdi. Chegaraga menimcha kamida bir 10 mingta odam qo'yib qo'yishgan o'tib ketmaslik uchun. Bu bolalar qilib aytganda-da. Endi men bu yerda achinayotgan narsa, bizni ichimizdan mana shunaqangi dini diyonatni hali bilmagan, o'sha propovednikni eshitardim, urok eshitardim deyapti, dars eshitardik deyapti. Propovednik kim o'sha? Uni topishadi kimligini, aytishadi, nomini biladi uni misol uchun. Abu Palon ibn Kiston. Hozirgi anaqa bilan aytganda, yo Abdulloh Zufar yoki o'shanga o'xshagan odam yoki Sodiq Samarqandiy bo'lib chiqadi. Hop, uni eshitdi, kalla anaqa bo'ldi. Ha, u 5000 dollar ishga qilmaydi bu ishni. Eshit. Amaliyotini 100% ixlos ustiga qurilgan. Ixlos degani haligi o'zi qiladi uni. Pulni kerak bo'lsa o'zi sarflaydi. Unga jannat va'da qilingan.
bu kılıyetken işiden savap umut kıladı. Kerek bolsa uzun yağdığından pul saplaydı buna. Öttek pul bas bu muhim derse. O şey içkarada Allah yoluna çıkmamız biz. Oy kafirler bitti koymayı kıran isterlerdi diye. Ulan itikadı var. Ulan itikat yani hareket kekildi diye. Lekin notori itikat. Şeriatke zıt bugün itikat. Havarici itikat. Tinç ahalını öldürüş. Hiç bitti dini istilahı yok. Hiç bitti. Kur'an kurtarma geldi öldürür bu miydi? Mümkün mü? Onu bilmeydi. Kiyin deme de yaptı. Kiyin de yaptı bizge. Kim alakaya çıkadı diye yaptı ana bana. Sıraza savol biri yaptı, sıraza cevap biri yaptı. Otta tokuligen narsa yok. Kiyin de yaptı bizge. Uşa ustazı yordamsı alakaya çıktı. Namı yok, adresi yok. Troll profil alakaya çıktı. Ana şu adam, benim bilişimce, maksus hizmet adamı bugün. Harbi adam, uşa adam. Çünkü kanaya kılıp kiriledi, kandaya kılıp atıladı, kandaya kılıp çıkıp gittiladı. Demek ki ot koyu yaptı içkere gekirip. Ot koyu gende 7000 adam, yok ki 6000 adam çıkıp gittiyat gende benim ona çıkıp gittiydi bu adam. Uşan için ular ot koyu yaptı. Bunu kim örgeti yaptı? Hani ki zem örgeti yaptı. Ulan ki ders biletken adam mı? Koşturma içindeki şagirdi. O şagird o ahli ilinmez o. O kanistruktur o. Bugün dünyada işitini, maksus hizmetler teşkil kılgen ligiye şubha kılgen adamın aklıda muamma var. İşit, Irak'ta teşkil kılgen. Irak'ta BUK degen, Irak'ta BUK degen kamakhanı bugün, Amerikanski kamakhanı. Uşa kamakhanada 1.5 million adamını misli kurulmagan kıynaklarga salingen. Ve ular bilen, kendi strukturlar yaplaşken inkettaları bilen. Ve ular çıkıp birinci işit devletini kurdu. Ve köçelerde adamlarını öldürüşünü kurgen mesela YouTube'da. Ben, yok ki siz hadir bitti koyunu soyuyatken izle rahmiyiz geledi. Ular adamını soyup mazakli yaptı. Tüpürgüsünü yutu yaptı, adam soyup. Demek ki buna kadar ise nefretke tolgen adamlar. Ular tayarlenge. Nefret, nefret siyasette en hafli küç kısaplanadı. Bir adamla şuna kanki mazlum kıptaşaladı ki onu başkarı bu meydiyen küçük eylentirladı. Şimdi Irak'da bu iş taşkil kılıngenden ki IŞİD mağlup buldu. IŞİD'ini arkaya çekintirişti. Şimdi hazır Afganistan'da. Karay. Afganistan Müslüman halk. Taliban Afganlarını yurttu. Talibanlarını yurttu Afganistan. Özünün memleketini en rivojlantiraman deb anaqa tomonlarini, iqtisodiy tomonlarini, harakatini qittiruvdi. Xuroson nomi bilan ikkinchi IŞİD versionini tashkil qilishdi. Buni qayerdan chiqarishdi? Afg'onistonda turma bor edi, amerikanski turma. Amerikanski turmada o'sha bolalar 90% Tojikiston, tojik zabon bolalar. Mana shu informatsiyani yaxshilab bilib olinglar. Mandagi bu ishonchli informatsiya. O'sha Afg'onistondagi zonada tojik zabon musulmonlarning 90% bir 7-8% o'zbek, qolganlari har boshqa millatlardan. Ikkinchi IŞİD versiyasini tayyorlashgan. O'tda nima qilingan, qanaqa qilib amerikanlar ularni tayyorlagan, qanaqa kompromatlar qilishgan ularga nisbatan. Uni bilmaymiz, lekin ular amerikanlar chiqib ketayotgan paytda turmani ochib chiqib ketishgan. Talibanlar ta o'ziga kelguncha bular yangitdan tashkil qilishib, Afg'onistonni boshiga balo bo'lib turibdi hozirgi kunda. Bu IŞİD biror marta kofirlar bilan harbiy jangda ishtirok etganini ko'rmaysiz. Faqat musulmonga balo qilinadi. Nimaga? Rahbarlari okean orta odamlar. Rahbarlari musulmon bo'lmagan odamlar. Ularni mana shunaqangi saviyasiz, sodda, ixlosni o'zi bilan ishni hal qilsam bo'ladi deydigan odamlardan tashkil qilishadi va buni qilish amalga oshirishadi. Ben Rossiyani oqlamoqchi emasman bu joyda. Uyushtirgan degan gapda jon bo'lishi mumkin. Qaysi ma'noda jon bo'lishi mumkin? Bilgan qo'yib bergan siyosiy ma'noda bunga foydasi borligini e'tiborga olib. Bu ham endi zon, ya'ni shunaqa fikr. Lekin
Orta Asiyadan işlegeni borgan adamlar Rossiya uchun juda muhim adamlar kerak. Rossiyada ishlab yurgan adamlar bilan gaplashsangiz, ruslar ishlamaydi. Qor yog'ibdi, to'xtamasdan qaysi regionda, Krasnoyarskda nima qatdadir. Qorni kuraydigan odam yo'q deydi. Ruslar ishlamaydi deydi. Masalan, 100 so'mga ishlayotgan narsasi 500 so'mga chiqib ketdi deydi. Uni xalqiga ham muammo. Qonuniy asosda qilishligiga urinishi o'shanaqangi radikal jamoalar kirib kelishini oldini olish uchun. Ularni haydab yuborishdan nima foyda bor ularga? Bütün dünya, bütün dünya Rossiyadagi bunaqa problemalarni xohlaydi. Ularga bunaqangi narsani uyushtirib, bütün dünyaga yana bitta problema bilan yo'liqish nima aloqasi bor? Masalan, men siyosatchi bo'lsam, ya'ni aqlni ishlatib ko'rsam, misol uchun, unaqa qilmayman men. Minusku menga. Endi u odamlarga anaqasi yo'q. Musulmonlarga foydami, zararmi? Uni anaqasi yo'q. Qizig'i yo'q. Ular amalga oshiraveradi, odamni o'ldiraveradi. Hozir eng katta muammo butun boshli O'rta Osiyo xalqlariga bo'lyapti. Rossiyada yashayotganlarga qiyinchilik bo'lyapti borgan sari. Ular qilganligi aniq, to'rtta bolani qilganligi aniq. Lekin uni orqasida kim turgan? Uni bilmaymiz. Kim turgan bo'lishdan qat'iy nazar, shu bolalar o'shalarni qo'lida xom ashyoga aylangani bizga alam qiladi. Voy, xom ashyoga aylanib qolma. Xoh u Rossiya maxsus xizmatlari, xoh tashqari Ukraina maxsus xizmatlari, xoh Yevropa maxsus xizmatlari bo'lsin, ularni qo'lida qo'g'irchoqqa aylanib qolma. Qizib Tahrir ham ularni qo'lida qo'g'irchoq, bugungi kundagi salafiylar ham ularni qo'lida qo'g'irchoq. IShID ularni o'zini yetimchasi. Xulosalarim shundan iborat. Suhbat davom ettirib turasizlar, yana gaplashamiz. Alloh haqdan ayirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.